hayot nega yoti? Bugun siz ham tasanno deysiz. Bir haqiqat haqida yozsam. Menda shunday deyishga shaysiz, hasratlarni bag'rimga bossam. Vaqtlar o'tib ulg'aysa odam, shovqin suron yoqmay qolarkan. Ming odimlab tashlaysan qadam. Zamon senga boqmay qolarkan. Bitta uyda ulg'aygan ukang, qo'l ko'tarib yorarkan boshing. Meros uchun katta janjal jang, minnatliga aylanar oshing. Jigar deydi, haqqing yo'q opa. Kap-kattaman tergama meni. Nega haqqim yo'q ekan tavba? O'zim katta qilganman seni. Yurgaklaring yuvardim kunda. Beshigingni tebratishganman. Go'dak eding, sen axir unda. Sendan qolgan suvni ichganman. Xazar qilmay, o'pganman yuzdan. Birov tursa boshini yorganman. Asraganman qish yozdan, kuzdan, kechalari qarab torganman. Endi katta bo'lganing sharaf, or qildingmi ojizalardan? Bo'lmay turib jigarlar tarab, ayollarga o'tsan azallar. Qadar deydi, qarasang xotin, farzand ketish o'tmay qolarkan. Ona deydi, bo'lganmiz o'tin. O'tin doim o'tda yonarkan. Uydan chiqqan har bitta qizni go'shangasi buzilmay yursin. Yorug' qilsin hamisha yuzni, yori bilan abadiy tursin. Borib-borib otang uyida, senga joy ham yetmay qolarkan. Dod solasan yonib kuyida, ot o'rnini toylar olarkan. Singling ketar topib o'z yo'lin, unga yo'ling yetmay qolarkan. Hayot kiyar teskari to'nin, bahonalar ketmay qolarkan. Yoshlikda zo'r uyim bor edi, 6 kishi yashardik shodon. O'sha uyim buzilgan endi, qayta qurdik ekanmiz odam. Vaqt kelib otang cho'ntagi, qappaymasa jerkima farzand, qaytar shu kun qismat ertaga. Qadrlagin oilani albatta.